mayli. Iborib hammasini o'zim qilishim kerak. Hamid ham islom bilan Timurga qo'shilib olgan. Abbos Noroy hammaga gap o'rgatdi. Nima o'z bu ishlar ma'qul qo'yma? Borku hech tushunmayman, borku sizlar hech e'tibor berdinglarmi? Haligi Hamid ham qo'shilib olgan islom bilan Timurga aylanib yuradi qayerdadir. Faxriyor o'rdak, dunyoni bu suv bossa o'rdak kenayamda misol. To'g'ri gapirganman o'shanda borku. Yuraveradi nimadir. Xuddi bir bu ko'rsatib faqat men chiqadigan. Hammasi menga qoldi. Boru, hozir yoniga boring. İçimdeki hamma narsani aytaman, boru. Hozir boplayman men. Hozir kelsa, hamma gapimni aytib olaman, boru. Agar urushib ketsin, to'xtatib qolinglar, tushundinglarmi? Men quzib ketaman-da, hozir yomon jahlim chiqaryapti, boru. Lekin sizlar ham qarab o'tiribsizlar, boru. Hech kimga. Sizlar ham yordam bermaysizlar. O'zimga o'zim gapirdim, kim gapirdi, kim eshitdi. Tavba qildim, mam. Ey, kim bu, ey? Sen mi deyin? Qayerda yuribsan? Sen qayerda yuribsan? Sen ben bu oyog'im bilan bosadigan sahnani men artyapman. Chanqagan payting ichadigan choyni damlab kelyapman, maylimi? Choy damlab yotding. Ha? Aytib qo'yaddi. Art oyog'ingni, art oyog'ingni. Bosib kirasan. Mana. Ha, bo'l, qo'yib qo'y. O'zing qo'y. Toba. Qo'yib qo'y. Top. Ko'rdinglar, o'zing qo'y deydi. Bitta chaqib kelganini ham minnat qiladi, borku, bitta dona chaqib. Tavba qildim, borku. Doqat. İyi, boshlandi, boshlandi. Boshlandi. Tayyorsan? Bo'ldi. Bo'l, ket, yur. Mamining olmaysanmi? Ya, assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Uzr, endi ozgina kutish bo'lib qoldi. Faxriyor deb bo'ldi hammasi. Xullas mana men prime efirdaman, muxlislarim so'rayapti, kim deb bo'ldi, konkret javob so'rashyapti. Faxriyor deb bo'ldi. Sizlar Faxriyor deb bo'ldi, hozir prime efirdan uzilib turamiz, sababi ya mayli, nima bo'lishidan qat'iy nazar shu oyog'ingiz artsangiz, iltimos. Sahnani o'zim artdim-da bugun. Yo'q, sahnani bugun siz o'rtdingiz, hamma yerda hozir qo'l artirishyapti, siz oyoq artirasizmi? Endi nima deysiz? Hozir chiqamiz, salom beramiz, keyin sizni chaqiramiz, aka. Xo'p, bo'ladi. Tayyormisiz? Hozir huzurlar bo'ladi, tashrif buyuring. Akalar, chalinglar. Şu kızla Moskva'dan patlıyor. Yaşı kapıyan sizge bozun madako. MTV Show Kids, MTV Show Kids. What's it up, papa, baby? Assalomu alaykum, biz uchun aziz va qadrdon bo'lgan hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, MTV Showcase'ning ashaddiy muxlislari. Biz yana sizlar bilan. To'g'ri, MTV Showcase ijodkorlari sizlarga a'lo kayfiyat ulashish ilinjida bugungi ko'rsatuvni a'lo kayfiyatda boshladi, to'g'rimi? To'g'ri. Faxriyor, senga bitta savolda. Ha. Bugungi kutilgan mehmonimiz kim ekanligini bilasanmi? Bilaman. Qayerdan bilasan? Hozir ko'rdingmi? Faxriyor, birinchi sahnaga chiqayotganga o'xshaysan-a? Tomoshabinlarga qiziq bo'lish kerak. Ha, yo'q, bilmadim. Qanaqa sen bilmaysan, hozir ko'rdingmi? Bitta boshla. Aziz muhtaram yurtdoshlar, MTV Show Kids ko'rsatuvini bugungi mehmoni juda ham ajoyib va iqtidorli aktyor akalarimdan biri Umidjon Haydarov. Marhamat. Oralı masofa saqlayaman. Assalomu alaykum. Yo, bu yerda virus yo. Assalomu alaykum, brat, somsa kvadrat. Yaxshisiz, sonlaringiz yaxshimi, charchamaysiz? Yaxshi kelibsizmi, brat? Gapiradigan virus ko'rganmisizlar? Kutib qoladingiz. Mana shu bo'ladi. Ha, to'g'ri, o'zim bilaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshisiz. Polvon, qalaysizlar? Yaxshimiz, sonlaringiz yaxshimi, charchamaysiz? Yaxshi kelibsizmi? Rahmat. Oyog'ini artib chiqibsiz, is qolmadi. Rahmat. Hali gap eshitmay deb turgan joylarimni ham artib qo'ydim. Ey, qoyil. Endi sizni o'zingiz joyingizga taklif qilamiz. Bu bola majburlayapti oxirgi payt meni. Men bugun kiyinib kelishimgacha majburladi, qaranglar. Siz yozsizlarmi? Endi qalb tortdi-da. Men bildim shunaqa kiyim kiyishingizni, o'zim uchun kiyib oldim-da. Uka, bitta maslahat. 16 dan keyin qalbingizni to'g'irlab qo'ying, xo'p, qizlarga tortsa iltimos. Yey, hazirlashdim. Sizga bugun mana shu joyimiz 1,5 soatga muntazir. Marhamat, o'tirib olishingiz mumkin. Biz esa boshladik.
Hoş, qaraysan Dumit aka, yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Bitta narsa aytsam maylimi? Ikkita narsa aytsangiz mayli. Bo'ldi, mana sostav tabriklayman sizlarni. Imida mana sostav sababi, hamma sostav uyda o'tirdi, bilan ishlashdi. Karantinda. Tabriklayman. Ana, ijodlar yaxshi ketyaptimi? Hammasi joydami? Rahmat. Endi aka, sizga xos ko'rsatuvim boshida bitta choy taqdim qilmoqchiman. Qanaqa choy? Juda ham xususiyatlarga boy choy. Buni tomoshabinlar bilishadi. Bugun ko'rsatuvda sizga kerak bo'ladi. Masalan, nima qilaman? Mana qalbim ham sizning qalbingizga o'xshab qolmaydimi ishqi? Ayo, mana xos faxriyat aytib beradi, keyin tatib ko'rasiz. Menimcha yoqadi. Ha, oldin aytib bersinlar, yaxshi. Ha, ichib qo'yib keyin aslanib yurmang, keyin nima qilding? Eng asosiysi, bolalikka qaytaradi. Yolg'on gapira olmaysiz va 100% gacha kayfiyatingizni ko'taradi. Hammasini ichib qo'yaman. Unda agar bolalikka qaytarsa, men ey, ozgina qolsin. Bolalikimni sog'inib, ha, to'g'ri. Hatta gapiraga til chiqilgan paytgacha qayting, maqsad to'g'ri. To'g'ri. Qani bitta tatib ko'rsangiz. Xo'sh, endi to'g'risini aytsak, Umid aka, ko'rsatuvimiz jiddiy. Yigitlar. Yigitlar. Je, ko'p qo'shib olasan. Barojli. Chan fit olib beraman. Noy, bolach. Qo'y. Beraman. Ol, ber. Ana, ko'p to'cha. Ma, o'yna o'tir. Ol. Ana. Endi Umidjon? Umidjon. O'zingizga qayting. Umidjon. O'zingizga qaytaradigan choyingiz yo'qmi? Bitta boshqatdan ichib olsangiz, qaytasiz, sekin-sekin. Xo'sh, Umid aka endi choy ham zo'r ekan-da, bitta ichsa qaytar ekan, bitta ichsa qaytib olar ekan, to'g'rimi? To'g'ri. Endi Umid aka to'g'risi hozir ko'rsatuvimiz ko'ngilochar bo'lishiga qaramasdan, lekin bitta savol. Ustul dedi, yana nimalar bor? Har man ko'raman mana shu ko'rsatuvni. To'g'ri, qanaqa tushunasizlar bilmadim. Men uyimda qaysi mana shu ko'rsatuvni agar uyda bo'lsam yoki ofisimda bo'lsam endi bari kanaldan kanalga olib o'tasiz-ku. Endi to'g'ri ayni vaqtida har doim to'g'ri kelamiz deymiz. Shu vaqt yo'q bo'lsa, beradi hozir. Men tikit sollaring, ko'ramiz deyman. Ko'ra, mana stul qo'rqadi odam bor, har xil narsalar chiqib yuradi buning ichidan, bor. Yo'q. Tush, o'tir, Simba jim. Hop. Ya, bo'l. Hozir Umid aka savolim oxirigacha eshitsangiz, to'g'risi ko'rsatuvimiz ko'ngilochar bo'lishiga qaramasdan, hop, bitta jiddiy yoki og'ir qanaqa tushunish o'zingizga havola savolim bor. Bu aynan sizga beraman deb yurgandim, boshqa muxlislarga bermadim, to'g'risi asrab yurgandim, hech kimga savol bermadim. Aynan Umid aka kelsalar deb ko'rsatuv ochilganda 1 yil oldin shu savolni sizga beraman degandim. Rahmat. 1 yildan beri meni kutayotganingizga rahmat. Xo'sh, savolim shundan iboratki, faqat rostini javob berasiz, bilaman ko'ngilingizga tegib qo'ysa xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. San'atga qanday kirib kelgansiz? Avoz juda ham qiyin savol beribsiz. Juda qiyin. Xo'p, shu jiddiychasiga javob bersangiz. Men bitta farzandman. Mana opacham, singlim, akam, ukam degan baxt, afsuski bu baxtga men muyassar emasman. Shu sababli biz yoshligimiz ko'proq televizor oldida bo'lgan. Oldida? Ha, televizor oldida o'tgan ko'proq yoshligimiz sababi. Televizor ko'rib. Ha, onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin, baxtingiz sog' bo'lsin onajonmasi. Yaxshi ko'raman. Sizlar quyoshimsiz. Hayot yo'lim mayog'i siz bo'lasiz. Onajonim doktorlar. Aha. Doktor bo'lganda ham travmatologiya sohasi, ya'ni singan, tiqqan shunaqa sohalar ishlaydi. Ana. Rentgenologlar. Endi o'zlarining ishlar bilan bog'liq bo'lganligi uchun mana juda asrashganda yoshlikda. Yoshlikda mana shu gadjetlar deydimi, hozirgi tilda aytganda bilmayman, Dendi, Tetris, umuman uyda o'tirib o'ynash mumkin bo'lgan hamma o'yinchog'im bo'lgan, lekin mana bolaligimda o'xo deydigan narsa emas. Mana bolaligimda velosipedim bo'lmagan, roligim bo'lmagan, sketim bo'lmagan. Men o'tirib olib ketgan bo'lsam, bitta qo'rqib, Umid, uyga bo'lgan sirasi. Ha, yiqilib tushsa qo'rqishganda. Shunaqa bo'lgan. Bitta mana bitta farzand bo'lganmiz, shuncha ona jonimlar imkon qadar avval asrashga harakat qilganlar. Aha, san'atga qanday kirgan? Shu televizorga olib kirgan mana san'atga, sababi shu mana shu yerda o'tirib, mahli avvalo sehrlanib qolib, shu ko'rib o'tirganman. Qunoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi. Mana mana shunaqa o'yin yurmikanman, mana shunaqa sahnaga chiqarmikanman. Havas bo'lib, keyin maktabda aktiv bo'lganmiz. Bizning paytimizda endi hozir yoshlar ijtimoiy harakat, bizning paytimizda kamolot bo'lgan. Kamolot o'z maktabimning kamolot yetakchisi bo'lganman. Ha, menga o'xshagan. Maktabdagi nima tadbir borki, uni rejissori men, endi rejissori men bo'lgandan keyin Samassoboy boshlovchisi ham men bo'lganman. Albatta. O'shaning uchun shunaqa bo'lgan, men 7-sinfdan 8-sinfga o'tar paytimizda bizda madaniyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lib bir Eldor aka degan inson kelganlar. Men ham intervyularimda aytaman, shu insonni eslab o'taman, kattakon rahmat. Shu inson mening loyiqatimni, intilishimni ko'rib, harakatimni ko'rib, siz qiziqasizmi san'atga deganlar. Qiziqish bor. Endi
Qora qamishda turamiz. O'shaning uchun. Yashaysiz. Ha. Uyalib boshida, ya endi mana shu tamay aytib ketsa, yo, agar qiziqish bo'lsa, xohish bo'lsa, eting deganlar-da. Keyin o'zlarim alohida gaplashganimizda aktyor bo'lish xohlayman degan. Menda aktyor bo'lish xohlayman. O'zi nimaga qiziqasiz? Lekin hozir eng ko'p qiziqayotgan narsam shu KVN stilda qo'noqlar va zukolar desam, shu inson mani qo'limdan ushab Mirzo Ulug'bek nomidagi Milliy universitet madaniyat saroyiga olib kelganlar. 8 sinfimda. 8. Men televizorda ko'rayotgan insonlarimni tri ko'rganman-da. Shovozlar jonlansa sahnada repetitsiya qilyapti. Men bo'lganman, "Oke, mumkinmi? Men institut o'qimayman-ku, desam, siz xohlasangiz agar, niyati to'g'ri qilsangiz, yaxshi bola bo'lsangiz mumkin" deganlar. Ana omad. Ana omad. Ana baxt. O'shakka borib, Olimjon Xudoynazarov, Omon akam va Mirkomil Musayev, Mirkomil Musayev individual ustozim, o'zimiz jamoamizdagi Olimjon Xudoynazarov, Omonul akam qolgan yo'l-yo'llarni hammasini ko'rsatib, tushuntirishgan. Shu shunaqa qilib, shu sohaga kirib ozmi ko'pmi xalqni mehrini qozonishga harakat qilib yuribmiz. Va o'sha ko'pchilikka aytib qo'yaman, mag'rurlanib aytib qo'yaman, hammaga ham bunaqa baxt muyassar qilmagan. O'z ustozi bilan bir sahnada turib, bir ijro qilish, rol ijro qilish. Mana shunaqa baxtlarni Alloh menga ilingan ekan, nasib qilgan ekan, xursandman. Shu 8-sinfimda Milliy universitet madaniyat saroyi eshiklari ochilgan va shu eshiklar orqali men san'at sohasiga kirib kelganman. Undan keyin Alloh FM radiosiga Olimxo'ja Azimovga ham kattakon rahmat. Alloh FM radiosida ishladim, O'zbekiston radiosida ishladim. Omadingizga havas qilsar deydigan qara. Inshaalloh rahmat. Hop, ijoddan boshlab ketdingmi? Bolalikdan boshlaylik. Hop, hop. Endida hop, aka, uzr. Endi Umid aka bitta savolda, mana hozir bolaligingiz Qora Qamishda o'tganda, u Qora Qamashchasiga o'tganmi, urush janjallar bilan yoki boshqacha o'tganmi? Qanaqa o'tganmi? Bolaligingiz qanday bo'lgan? Qay tarzda o'tgan? Qay muhitda o'tgan? Kimlar bilan o'tgan? Nimalar qilib o'tgan? Qanaqa sho'xliklar qilgansiz? Sho'x bo'lganman. Aytaman, oyim ko'rib turibdi hozir. Onam 1 minutga ham qoldirmasligiga harakat qilganlar, xavotir qilganlar. Men daraxtga ham chiqqanmiz, ya'ni uydagilardan bekitib. Cho'milishlarga ham borganmiz. Juda qo'rqinchli narsa bo'lgan lekin. Nima bo'lgan? Xo'p, katta gruzovoy tegib qolib ketadiganmi? Oldin bilsanglar, non o'zimizni buxonka non bor-ku, non tashilgan mashinalar bo'lgan. Ularning eshigi yon tarafdan ochilgan. Men o'sha yon eshigiga osilganman. Sirpanib ketyapman. Kimligini aytmayman endi bu yerda, o'zi bilyapti. Brat. Endi. Sizlarni aytib qo'ying, barham biz bilmaymiz-ku. Aytmayman, aytmayman. Ko'p eslab hazillashamiz. Shu osilganlar-da, endi ular ham yosh bo'lganlar bu yerda. Bizdan 1-2 yoshga to'ldi. Shu orqamdan osilganlar, men qo'lim sirpanib chiqib ketib shu orqa g'ildirak ko'zim oldida haligacha mana shu aylanib oyog'im ustiga kelyapti. Bir amallab oyog'ini olib qochib, shunday mana shu oyog'im ozgina qisilib qolib, 3 oydan ortiq uyda yotganman, qimirlata olmay shu oyog'ini. Shunaqa voqea bo'lgan. Keyin uyda nima bo'lgan? Menga shunisi qiziq hozir. Yo, uyda emas. Oldin prodlyonka degan narsa bo'lardi, endi hozir o'zbekchasini topa olmayman shu so'zni. Prodlyonkada qolardik. Qo'shimcha dars. Qo'shimcha dars. Endi oldingi qo'shimcha darslar haqiqiy qo'shimcha darslar bo'lardi. Hozirgi qo'shimcha darslarni ko'ryapman, bilmadim endi. O'qituvchi chiqib ketadi, bolalar o'yin o'ynaydilar, dam olishadi. Yo'q, nima, nima, o'qituvchini ayblash kerak yo'q. Men vaqt nazaridan, yondashish nazaridan yondashaman. Hozir faqat dars qildirishadi, uyga jo'natishadi. Oldin bizning paytda biz uxlayardik, prodlyonkada ovqatlanardik, maktab uchun, maktabda maxsus shunaqa joylar bo'lardi, karavotlar qilib qo'yishardi. Qaysi paytda o'qigansiz, men ham boray. Yo'q, endi hozir umuman yo'q, bu sistemani olib tashalganda, oldin shu sistema bo'lgan. Men 326-chi xalq amaliy san'atini maktabini bitirganman. Badiiy rassomchilik o'tilganmiz edi, miniatyura o'tilgan. Badiiy rassomchilik umuman eplolmayman, naturmortlarni uni qo'shatdim. Naqqoshlik endi o'zingizni fantaziyangizga bog'liqda, gullarni shakllarini berib. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bugun sinab ko'ramiz hamma narsani. Xudo xolis, xudo xolis. Keyin nima bo'ldi qo'shimcha darsda? Xullas, qo'shimcha darsda bir sinfdoshimiz bilan urushib ketdik. Jazolash maqsadida, qaysi ma'noda jazolash? Yakkalash maqsadida o'qituvchimiz endi ikkiga bo'lib chiqardik ovqatlanishga. Men o'sha bola bilan birga chiqardim doim ovqatlanishga. Urushib ketganimiz uchun meni xonada qoldirganlar. Bolalarni olib chiqqanlar. Kegulingiz qoldirganlar. Ha, kegullaricha men yo bitta o'zim emas. 15 ta 15 ta bo'lib chiqardik deyapman-ku. Ikkinchi murabbiy bilan turamiz. Men ikkinchi murabbiy bolalar bilan chalg'ib turgan paytda men eshikni qulpini buzganman-da. Chiqmoqchi bo'lib, haligi sinfdoshim borib, yana urmoqchi bo'lib, eshikni qulpini buzganman. Eshikni qulpini buzganimizga oldin endi bilmayman, hozir qabul qilish olmayapti. Men lekin hozir ham qabul qilaman. O'qituvchilar albatta jazolab turishi kerak o'quvchilarini. Bu yaxshi ma'noda. Va jazolash maqsadida meni o'sha aytganingizda yolg'iz qoldirishgan. Aha. Ikkinchi patokdan ham qo'yganman hozir, adeng keladi. Adamimiz keladigan payt bo'lgan, gaplashamiz. Yomon bo'ladi o'sha. Men adamdan qo'rqaman. Nomdoq qaradim, bilmayman o'sha payt joshib ketdimi, yuraverdim. Bunday qarasam 3-etaj, 1-etajdek ko'rindi-da.
Yey ha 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 hop ki. Şu üçüncü etajdan çuv bo'lgan. Bu oyoq yana 3 oy uyda. Bu oyoqda 3 oy, bu oyoqda 3 oy uyda o'tkazilgan. 6 oy. Yo'q, nima deyishgan? Orada vaqt bo'lgan bir. Chiqilib keyin sinmay qolgan joy emas, sinmagan sakragan. Yo, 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 uyda nima deyishgan? Adam tushunardilar, adam tushunardilar. Adam endi shu bo'ladimi? Onam aytaman-ku, anaqa bo'lganlar. Shu yoshlikda eng esda qolgan ikkita sho'xlikni so'radingiz. Sho'xlik, mana shu ikkita sho'xlik bo'lgan. Lekin yoshligimiz juda ham qiziq o'tgan, mana bilishadi mahalladoshlarimiz, qo'shnilarimiz. Men gitara chalishni yaxshi ko'rardim. Chalish bilarmidingiz? Ha, ozroq bilardim. Shu 6 strunali gitarani hozir endi qaysi tilda tushuntirsam ekan? Zonski deyishadi. Shunaqa chalardik-da, 6 strunali gitarani bolalar bilan o'sha yerda o'zimizcha ko'rona deydimi, ustozsiz o'rganganmiz-da, ustozsiz o'rganib, bir-birimizdan ko'rib, shu mahallada o'zimizdan yosh katta insonlar chalayotganini ko'rib o'rganib, suluqovoy strunani ushlash o'rgatishgan, shunaqa qilib turib o'rganib, shu bolalar bilan ko'p qo'shiqlar aytardi, shu mana shu yetti qana qo'shiqlar aytardinglar? Har xil qo'shiqlar, 3 kishi yurardik. Izzat olimman. Bu sohada hammamiz Hammamiz san'at sohasiga ketish xohlaganmiz, lekin bu sohada aynan faqat men ketdim. Ayrim sabablarga ko'ra, oilaviy sharoitlarga ko'ra va odam bari o'sgan sari dunyo qarashi, fikrlashi, orzulari o'zgaradi. Shu sabablarga ko'ra bolalar boshqa yo'nalish tanlashdi, lekin shu 3 kishi har kuni ertalab meni uyimdan maktabim bir 4 sinfga chiqardi. Gaplashib. Qoraqamish 1-2da tursam, 2-1da maktabimda. O'sha yerda gaplashibmiz, shu gitarani chalib, ertalab soat 7:30da tasavvur qilyapsizmi? Bizi odamlarga kayfiyat berib ketardi, mana shu domlarni orasida baqirib ashulaytib. Engullagan yoshlik chog'imda. Hey! Sen ochilding ko'ngil bog'imda. To'g'ri, ovoz eshigini siqib qo'ygan ancha bo'ldi. Hech nima qilmagan. O'shanga mana shunaqa qilib ketardi ostanovkada odamlar. To'g'ri, kimdir noto'g'ri yondashardi, kimlardir xursand bo'lar. Bizani kutadigan insonlar bor edi. Shaxsan men o'zimga aytgan bir okaxon aytgan, men keyin safar sal vaqtliroq chiqib qilaring deganlar. Nima desa, sallarni kutib bittasi, har kuni bitta avtobus o'tkazib yuboraman, ikkinchi avtobusda ketaman. Shu birinchisida ketib oling, sallarni eshitib ketsam kunim zo'r o'tadi derdilar. Ne qoyil, hamma kayfiyat ulash. Yoshlikdan kayfiyat ulashish harakatda bo'lganmiz. Ne qoyil. Eslolasizmi, sinfda nechta o'quvchi bo'lgansizlar? Xo'p. Biz 1 sinfdan 4 sinfgacha o'qigan paytim juda ham yaxshi eslayman. U paytda o'g'il bolalar alohida, qiz bolalar alohida ta'lim olardi bizani maktabda. Xalq amaliy san'at maktabida. Sababi falla to'g'ri kelmasdi-da, qizlarga zard anaqa tikish, bichish, zardo'zlik, abollarga mehnat. Shu sababli alohida bo'lar. Bir 50 tiga yaqin 4 sinf bolasini tasavvur qila olasizmi? 4-chi, 3-chi sinf o'g'il bolalarni faqat. Hech kim tasavvur qila olmaydi. Mana shunaqa anu Eforiyani tuygan insonman. Tasavvur qilmoqchiman, lekin men ham sig'maydi. Ammo sen noto'g'ri o'ylayapsan. Yo'q, sig'maydi. Qiychu mana shunaqa, undan keyin 5 sinfdan shu qo'shilib darsda o'tilgan. Aytaman-ku, boya 1 sinfdan 4 sinfgacha o'g'il bolalar bitta sinfda, qizlar bitta sinfda o'qiganligi uchun mana sinfdoshlarimizdan, parallel sinfdoshlarimizdan begonalik bo'lmagan bizda. Mana hozir aytayotgan do'stlarim Olim, Izzat, ular adashmasam D'da o'qishgandi. A boshqa sinfda o'qib turib yaqin bo'lgan. Biz 1 sinfda 4 sinfgacha chunki hammamiz birga bo'lganmizda, keyin ajralana qilingan, lekin o'sha bizani tengdoshlarimizdan shu 89-yil bolalar, hammasi qizlar bolalar aql bo'lingan, bufetda ham, ko'chada ham, jismoniy tarbiya darslari misol uchun men hozir ko'p kuzataman, ikkita sinfni bir paytga qo'ymaslikka harakat qilishadi, ayniqsa jismoniy tarbiya darsida. A bizada naoborot bo'lardi, 2-3 ta sinfni bittaga qo'yishga. Chunki qiziqarliroq bo'lardi bir-birimiz bilan bahslarimiz, janjal emas, haqiqatda chinakam bahs bo'lardi. Prodlyonkalarda birga yotilgan, uxlangan joyda bir dasturxon ustidan taomlanilgan. Bir-biringizga xolisizmi, xolisizmi mehr tushadi-da. Aka-ukalardek bo'lganmiz-da, ertalab soat 8 da chiqib ketib uydan, misol uchun ota-onamiz ertalab soat 8 da maktabga borib tashlasa, kechasi 5 da kelganmiz-da, uydagilardan ko'proq ular bilan bo'lganmiz. To'g'risi bolaligingizga hozir havas qildim. Mani bolaligimni ancha-muncha odam havas qiladi. Hayr. Men o'zim shu bitta dona armonim. Armoningiz ham bormi? Shaxsiy velosipedim bo'lmagan. Choy anaqasi. Qop, endichi mana hozir Faxriyat navbatma-navbatlik degan narsa bor-da. Agar navbatma-navbatlik bo'lmasa, nima deydi, bahs-munozara paydo bo'ladi-da. Hozir mana bitta savol men berdim, bitta savol Faxriyat berdi. Endi siz navbatingiz. Sizlarga savol berishga. Ha, endi izlangandirsiz har holda. Qaysi ko'rsatuvga boryapman? Borgandagi sirim ochdashimi yoki kimdandir kechami so'ratadimi deb bunda izlanib ko'rgandirsiz? Yo, ko'rganman, ko'raman. Ko'p ko'rsatdim. Ana unisi men ham ko'raman. Mana bir donagina savol qiziqtiradi. Mash ko'rsatuvda. Mash ko'rsatuv. Imini shu ko'rsatuvda. Xo'p. Faxriyor. Oh. Ne bu bola senga kun bermaydi? Nima
Unshunaqa bu. Nimaga? Bu savolga javob yo'q. Nimaga? Bu savolga javob yo'q. Xo'p. Endi yoshlarga savol bersam ham sizlar qatoriy hamma yoshlarga savol beraman. Bering. Sizning fikringiz. Xohlaganingiz. İltimos. O'zingizlardan kattaroq ya'ni biz qatori insonlarga, biz qatori akalaringizlarga, amakalaringizlarga, yo endi velosiped menimcha o'lmaydigan narsa-yu, butun umr bo'ladi. Gadjetlardan chiqinglar, telefonlardan chiqinglar, iltimos. Men to'g'risini aytaman, men o'zimni jiyanlarimni, bolalarimni rosa harakat qildirtiraman-da, uzoq o'tira olmayman. Lekin kompyuter oldi qancha bo'lsa o'tiraveradi. Akalaring har xil o'yinlar bo'lardi yoshligimizda. Qora xotin degan o'yin bo'lardi. Ha. Lafta bo'lardi. To'g'ri o'ylardik biz lafta. Ani tosh otardik, ot esimdan chiqib qoldi. 1 2 3 4 5 yozib qo'ydik. Haliga unda sakrab. Ha, priyunka bo'lardim. Oyog'imga bunday qilib boylab olardik-da, sakrab o'tardi. U borgan sari balallashardi. Men senda ko'ryapman degan bo'lardi. Ha, u o'yin bilaman. Lekin men choq. Endi to'g'risi dam olgan kunlarim oila davrasida o'tkazishga harakat qilaman. Mahalladoshlarim davrasida o'tkazishga harakat qilaman. Bu sir emas, hammaligi bilishadi. Mahallaga tushaman. Qo'shnilar bilan yig'ilishib bir taom qilamiz yoki shunchaki suhbatlashib o'tiramiz. Hoziram? Ha, hozir kecha kuni faqat aytayapman. Hozir kecha kuni mana shu karantinni yumshatilgan davrini mahallamdagi qo'shnilar bilan o'tkazdik. Lekin shu oynadan qarab farzandlarimizni kuzataman-da. Hayron qolaman-da. Beg'uborlik, sho'xlik yo'q qanaqadir. Jimjitdi, mahalla suv quygandek, jimjit. Shu kachalikka chiqmaydi emas, kachalikka chiqib qolsan, lekin shu yerda ham. Yo'q, misol uchun hozir agar telefonlarni olib tashlashsa, siz 90 mingta podpischingiz 30 mingta bo'lib qoladi-da. Bo'lmasin, mayli, bo'lmasin. Sababi oldin bu podpis chiqdi-shu o'zi noto'g'ri. Ular meni podpis chiqmas. Misol keltirmoqchiman. Ular meni podpis chiqmas. Men ularni hech qachon podpischik deb atamayman. Muxlislaringiz. Men endi kimdir muxlisdir, kimdir muxlis emasdir. Men ularni yoronlar deyman, do'stlar deyman, qadrdonlar deyman. Sababi? Mani telefonim doim yonimdami? Demak, ular ham har doim men bilan-da. Shunda kirdim, shunda paydo bo'lishadi-da. To'g'risi-da. Mana kimdir meni qo'shnim yonimda bo'lmasligi mumkin. Qazir sinfdosh do'stim mana hozir yonimda emas. Lekin bu insonlar doimo yonimda. Lekin oldingi paytda ham shu shunaqa muxlislar bo'lgan, shunaqa podpischi deyapsiz-ku siz shu men yoronlar deyapman-ku, shu shunaqangi yoronlar bo'lishgan. Qalban shu mana shu internet, gadjetlar yurtimizda yo'q paytida qalban birga bo'lishgan, qalban mehrini his qilishgan, buni ustoz san'atkorlarimizga tasdiqlashadi. To'g'ri, endi lekin har narsaning yaxshisi bor demoqchiman. Da, yo'q, yaxshisi bor. Men prosta aytmoqchimanki, endi bolalar hozir gadjetdan chiqib o'yin o'ynashi bizani menimcha shu podpischiklar kamayib ketishi yoki internet tarmoqlarimizni suslashishi, IQ'larimiz o'sishiga xalaqit bermaydi. Yana ham yordam bo'ladi. Yana ham foyda bo'ladi. Chunki bizani bolalikdagi o'yinlarni har birtasini qarasangiz, ozgina bo'lsa ham o'tdi sport bor. To'ppa-to'r. Xo'p, sport bor joyda mulohaza qilish, fikrlash bo'ladi. Sog'lomlik bo'ladi. Ha, hozir gadjetlar qanaqadir bolalarimizni tez qaritib qo'yapti, tez dangasa qilib qo'yapti. Men o'yin kuni bo'yotgan voqea oddigina nimadir borib olib kelgin dedim, bir ish buyursam jonimga dastaka qo'raman hozir deydi. Qo'lidan telefonni olib qo'yib, "Yo'q, sen borib olib kelasan shu yerga" dedim. Bizda shunaqa bo'lgan-da, mana biz borganmiz. Men yoshligimizda ana yaralash bo'lardi, bir qismini juda yaxshi ko'rardim. Ko'rganmisizlar yo'qmi? Bir qizcha yugurib keladi, vohima qilib, "Oyijon! Oyijon!" deb mahallada hamma qochib ketgan, ana mashina tuzatayotgan odam ustiga kapot bosib qo'ygan, butun mahallada Abdulla, "Oyijon!" deb yugurib kelsa, onasi qovotir olib, "Nimadir bo'pti qizimga?" deb o'ylab ochib, "Ha, qizim, qatiq yo'q ekan, kefir og'riymi?" dedi. Bizani bolaligimiz shunaqa bo'lgan-da. Biz zdachilar degan narsa bo'lgan. Hozirgi bolalarda yo'q. Mana biz nimaga yo'q? Nimaga? Bormi? Hozirgi bolalar qaytdim kutmayapti. Hozirgi bolalar kerakli pulni so'rayapti sirasi. U biza qaytdim kutardik. Shu pul bersa 500 ming so'mdan ham u bir hafta yig'sangiz, oho, yaxshigina pul. Yig'ish? Yig'ish kimga vaqt bo'lmagan bizani yoshlikda. Nima? Ulgurmaganmiz yig'ish. Taqcha borganmiz. Ha, shu sirasi ishlatilgan. Joyida ishlatilgan. Shu pul berilsa, nima qildingsa, yo, haligi zdachisi yo'q ekan, berib yubor deysiz. Pul berilsa, birinchi
Neç prezidentçi kalada deyiler, deyip deyilerek karar. Yo, toktu, esinde kalsın. Mem nazar. Yo, siz menge oğlan neç prezidentçi kalışını etsiz, koga hamas toşun esinde kalada deyiler. Şuna akılıp, böyle arda yandı. Bulmadım, beni şahsi, bolaligim, kızı hatıralı. Şu? Dünya karışızı koru, bu maktabda zor bakalar yok gelmiş değil mi? Kumber miydi sen? Şu değil. Yo, kumber ama. Haydi barış gerek. Pul verirse kumber ama sen. Zdaçıyım mı? Ya. Maktabda neçin bakalar yok yaz? Vay, yalan yapırmıyım ben. Uç tur. Ben şimdi ben ne kadar nasıl bugün? Kızı kadıyorum, fanlarım bugün. Uçlarından yakışık okuyam. Uçlarından yakışık okuyam. Şimdi bu gapımla başka fanlardan yama okuyam. Ben de mokçumaz mı? Ki, hazır ben bir de sırrı açsam, bollarımız iltimaz bu narsanın organ var mıydı? Başkana kaptım. Başkana kaptım. Yok ki, boş bollar kulağım yıktırıyla. Kur kuranı yatlaş diken narsı var, bilesin mi? Misal için? Benim familiyem Haydarov. İsmim Umid. Şu sebeple isim bile çakırılışı başladım, familiye bile çakırılışı başladım. Elbette tabii ki branch bu dosyaya ben çıkmayayım. Aha. Akıllı senin başladım çıkışını kutupturardım. Bunlardan hamasından kısım olup. Elbette yaratıcılık kabiliyetim uşattığım kul bergen, fantezi. Hala gelene tuzup, uzunca alakta bir repertuar yasap. Şundan çıkıp, sorulara cevap verip. Hazır savolga cevap beramasam, ustoz kitob qaravali shu esimdan chiqib qopdi deb qo'yardim. Xuddi kechasini o'qib chiqqan odam. To'g'ri yodlagandek. O'shunday qilib, buni bir ikki ustozimiz sezib qolishgan va bir marta shunaqa voqea bo'lgan, juda ham kulguli voqea bo'lgan. Adam oyim o'tirishdi. O'sha dars bo'ldi. Endi adam oyim bilan chaqirilganligidan xabarim yo'q. Men chunki maktabda olimpiadalarda naqshda boshqada o'rinlab kelganman ham tashkilotchi bo'lganman deb o'shanga ustozlarim meni yaxshi o'qishimga nima desa balet qilishgan deydimi qiziqishgan shu darajada qiziqishganki ota-onamni olib kelib esimdan chiqmaydi adabiyot darsi edi ota-onalar kirib o'tirishdi men tushunmayapman endi ikkita sinfdoshimiz chiqdi javob berdi o'qib javob beryapti Haydarov ishda turdi javob berdi ishda kitob ochib turibdi Mamnaqa bo'lgan, shu yili bu yoqqa yurish bo'lgan, mamnaqa bo'lgan. Shunda bobo kalonimiz endi hozir aniq bilmayman, shuncha faktlar noto'g'ri gapirib qo'ymaydimman. Bu bobo kalonimiz bunaqa deganlar, bular bunaqa deganlar. Stop deganlar o'qituvchi. Kitobdan ko'rsat, qaysi joyga kelding deganlar-da. Tushundingizmi meni? Qilib qarasam, men 4 bet oldindan chiqib qo'ygan ekanman. Men gapirayotgan voqealar 4 bet orqada ekan-da. Umuman boshqa keyingi darsdan chiqib qo'ygan ekanman. Mana shunaqa bo'lib ozgina gaplashtirib, ana qilganmiz. Yo'q, lekin ilm olishga doim xohish bo'lgan, izlanish bo'lgan. O'qigan yillarimizda ustozlar juda hurmat qilamiz sababi oradagi yosh tafovuti ham juda katta bo'lgan. Bu juda katta rol o'ynaydi. Hozirgi biz ta'lim tizimidagi noto'g'ri xatoliklardan biri deb o'ylayman. Shaxsiy meni fikrim. Balkim kesmasharsizlar, balkim qo'yasiz, uni bilmadim. Yoshdagi tafovut, ya'ni o'qituvchi bilan o'quvchi. Oxirgi payt shu o'zimizda ham bo'lgan. Men 11-sinf sinfni bitirganman, eng oxirgi maktab 11 hozir yana borsa kerak, adashmasam qaytdi. O'sha paytda eng oxiri biz bo'lib bitirganmiz 11-sinf sinfni. Shunaqa o'qituvchilarimiz bo'lgan, 2-kursda, katta bo'lsa bizdan 4 yosh, 5 yosh kattada. Mahallamizda o'zimizdan 4 yosh, 5 yosh kattada og'aynimiz ham bor-da, kerak bo'lsa. To'g'ri. Og'aynimizdan sansirasi. Okalar ham bor, okalar ham bor. Hadis qilib gaplashadigan Haligi o'qituvchini anaqa salovatini sezmaysiz. Siz anaqasiz. Qo'rqmaysiz. Oldin o'qituvchilarimiz bo'lgan Muqaddas opa, Saodat opa, Noyib opa, Faxriddin aka, Tinchvoy aka direktorimiz. Hay, qo'l ko'ksida. Hurmat qilaman, juda qattiq yaxshi ko'raman Zamira opa degan zavchimiz bo'lgan qattiq qo'l bo'lishgan. Bizani urushgan, kerak bo'lsa urushgan. Biz qo'rqamiz uyga borib o'qituvchim meni urushdi yoki urdi deyishga. Çünkü ikinci taltiyenin ikinci patogu üydülerden geledigen bugün. Ne kadar yürürmeydi de. Yok ki yürürken ne kadar yürürken bugün de. Dersi de güde kızıktırıp ötüşken. Pedagogik sokasının çukur egelleşken insanlar. Sebep bize geçen ençe münçe yaşlarını hayatta yolga koygen insanlar. Güde yani kızıktırıp dersi de ötüşken. Üç bahaniyen bize kızıkıp, talaşıp, tartışıp oganmış. Şunu için ben etmem. Üç törgü okuyken bu sana. Lekin şu, şu bilimi yığıtır olin. Üç törgü alışıcı özü bulmayken. To'g'ri, to'g'ri. Uchishni olam aytganlar bor. Ha. Bolalikda sut ichishni yaxshi ko'rarmidingiz? Yoqmasmi? Hozircha. Hozir ham yomon ko'raman. Sut icha olmayman, lekin bir narsani yaxshi ko'raman. Xolajonim borlar, mo'lda xolamlar borlar, ularnikiga o'sha yoshli paytimizda ular dala ro joyda turishadi. Ularda mol xollar ko'p, anaqa yoshligimizda ko'p 3 oylik ta'til, yozgi ta'tilni
ko'p ularga o'tkazardim. Ertalabki yangi sog'ilgan sutdan tayyorlangan qaymoq bo'ladi. Shaharlik bolalar uni ko'p bilmaydi bu qaymoqni. Suyuq qaymoq bo'ladi. Juda kosada. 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 Va tandirda yopilgan, qora unga yopilgan jaydari non. Xolajonimning qo'llari bilan yopilgan. Ushlarni yirdik, keyin dalaga ketardik. Otga minib olib mol boqqani. Yo'q-a? Ha? Yo'q, mazali. Biz abetladi, o'sha yetmadi, dalalarda shunda ani pomidorni olib, nima qilib, bodringni olib, bunday qilib qolam yopib bergan nonni olib, mana shunaqa abetda o'tgan. Qiziqoy, mana. Qiziqali o'tganda, hozir to'g'risi men maktab davrlarini aytib berganingizda yanada qiziqib ketdim. Sinfdoshlar bilan urushib ketdi bo'lganmiz. Bu hammada bo'ladigan hol, menda ham, Faxriyorda ham, hammada bo'lgan bu. Ikkita ham bo'lganman sinfimda. Uyalmay aytaman. Kim bir bo'lgan? Baho degan bola bo'lardi, yomon urib qo'yardi. Birinchi sinfda 4-chi sinfgacha aytmoqchiman. 4-chi sinfdan uyog'iga ush urushmaganmiz, aql bo'lganmiz, o'rta unaqa hamma qan degan gap yig'ishtirib ketilgan. Lekin birinchi sinfdan 4-chi sinfgacha shu. Endi gapingiz o'tgan-ku. Yo'q, gapingiz o'tgan. Sinfdoshim bo'lardi, juda chayar edi u. O'sha bola sababli men karateyga borganman. To'g'risi. Bir tarafdan yaxshi. Men aytganman, adamlarga adaman karateyga boraman desam, undan oldin suzishga borardim-da adam. Nima qana sen karateyda suzishga borasan? Yo'q, men karateyga boraman. Keyingi yil men birinchi paham bo'lmasam bo'lmaydi chotda degan. Xo'p, tushunarli. Savol shunday iboratki, misol uchun mana bugun kim bilandir urushib, ertasi kuni gina saqlab borsam bilan gaplashgan bo'lgan yoki ejgarim bilmagan, tinchmisan? Bizda ertasiga borilmagan. 1 soatdan keyin. 1 soatdan keyin yana o'sha anaqa, yana o'sha o'ynagan, yana o'sha birga bo'lgan. Ha, aytyapman-ku. Achiq qolib ketmagandek. Maktabda ko'chirgan insoningiz esla olasizmi? Kimdan ko'chirgansiz? Nigor, rahmat, baraka top o'rtog'im. Bollaringga bosh bo'l do'stim. Turmush o'rtoqlarini ham taniyman. Juda yaxshi inson. Oilaviy yaxshi birimizni taniymiz. Qaysi fandan ko'proq ko'chirdi? Hamma fandan. Nechta marta yuzda yozib kelgan o'zi. Nima derdik? Sal xunuroq yozdim, sanikiga o'xshasin deb derdim. Chinarli. Men hozir kungacha misol uyda ataylab shu ruchkani sumkamga solaman. Şu maktabga borganda qidirsam ham chiqmaydi ruchka. Chiqmaydi, chiqmaydi. Top-top. Keyin sinfdoshlarimni olaman, keyin darsa ruchkam qaytarib bersa yo'qotib qo'ygan bo'laman. Shunaqa bo'ladi. Men ruchka yo'qotaman. Siz nima yo'qotardingiz yoki xayolingiz yo'qotib qo'yganmisiz baribir sevgi, muhabbat, sevgi xatlari? Men hamma narsamni yo'qotib yurganman, tushunasizmi? Xayollayman. To'g'ri, xayollayman. Endi hamma narsamni yo'qotib yurganman. Men bahonam bitta narsa bo'lardi-da. Uydagilarga. Men endi uyda hech kim ruchkamni, daftarimni olib qo'ymaydi-yu. Bitta farzandmani shunga o'rganib qo'yganman. Qolganlar akasi, opasi bilan talashadi. Pishuroq bo'ladi. O'shanga pishurmasman deb qo'yib adam bitta ruchka zavod quraman o'y derdilar. Eng yomon net beraymi? Et ber. Yo, 6-chi, yo 7-chi sinfim. Maktabga upaytdi mana men hozir boya gitara darsliklar borardik dedim-ku, u 8-chi sinflardan keyin bo'lgan. Uje o'zimiz borayotgan payt. Demak, 6-chi, 7-chi emas, undan ham oldin payt bo'lgan. Pishkom borish mumkin emas bo'lgan. Uydagilar avtobusga o'tkazib yuborishardi va ostanovkada o'qituvchilarimiz kutib olishardi. Shunaqa telefonlashib, anaqa turib, maktabga telefon qilib, anaqa bo'lardi. 82-chi avtobusda ketardim, Qorag'amishdan 2-chi Qorag'amishgacha, haligacha esimda. Avtobusga chiqdim. Shanba kuni bo'lganmi bilmayman, odam kamroq bo'lib qolganda qanaqadir. O'zi ertalab unaqa odam kam bo'lishining imkoni yo'q. Nimadir bo'lib odam kam, yosh kattalar, hamma xullas, hamma o'tiribdi, menga bitta joy bor. U bukimga turib joy berishga ham hojati yo'q. Endi tabiiyki hamma ham borib o'tiradi. O'sha yerda borib o'tirganman, o'tirib ko'cha aytdim-ku, va orzularga berilib, orzuchami? Haligacha mana shunaqa odatim bor ana. Ajoyib xayol paraz deyshadi, xayolda boyib ketadi-yu. Qo'ydim. Men qisman sal shunaqaroqman. Xayolimda bir bosh oynaga qo'yib olib. Ha, bir xayolimda o'skirla olaman. Xayolimda bir boyib ketib qolaman ham. Endi yaxshi orzu yarim davlat deyshadi-ku. Birinchi qadam. Xullas, mana shunaqa yaxshi orzularni tutib, xayolni surib, mana shunaqa qilib oynaga qarab, orzu qilib ketib turib, shunda qarasam, maktab emas, sinfdasi. Shuna tushdim. Va tushganimdan keyin avtobus yurishi bilan bildimki, men yengilman. Nega yengilmadim? Mana bunday qilsam popkam yo'q. Doq qaradim, o'qituvchim turibdi. Oz gap eshitaman, qo'ydim, shuni o'qituvchimni ko'rinmasin, o'qib turib, keyingi sinfga bordim. Keyingi sinfga borib o'tirdim. Haligi sinfga avtobus bu boshiga borib, dispetcherlar bilan hamma yozuv-chizuvlarni qilib, boshqa qilib, yana shu yo'nalish bo'yicha shuncha sinfga to'xtab, bu yo'nalishga kelib, yana bu yoqqa. Yana bu dispetcherlar yozuv-chizuv qilib turib, toki men tashlab ketgan sinfgacha kelguncha kutib o'tirdim. O'sha yaxshi konduktor esimda qo'yan ekan, konduktorga qaraman faqat. Konduktor yuz tuzilishiga hisob qilyapman. Qarab, shunday qarasam tanish konduktor. O'qitdim, bitta chiqdim. Shunday qarasam, shopir oldi, sumkam turibdi. Shunda gapiraman deb og'iz juplodim.
bitta amaki Shafiyor amaki bilan tanishmilar, ular bir-biriga bilan bilmayman. O'g'lingizga popka oldingizmi dedilar. Shafiyor amaki javob qaytardilar, "Yo'q" dedilar, "bitta bolani ikki qopga tutdi. Men hozir ana qilganda qarab tashlab ketamiz. Men abet bo'lsa hozir pik payti hozir abetda tashlab ketamiz. Men yo'nalishimiz deb aytib o'qiyorgan. Bechara bola onasi, endi men onajonim shunaqa qilib berardi. Tuxumli nonlar qilib bergan ekan, nonni o'rtasiga butir brotlar qilib bergan ekan dedi. Yo, ichlarni ham osh ko'p turam. Ha, men endi fraz uyaldimdi. Meniki deyishki. Uje men haqida tema bo'ldi-yu. Biz avtobus. Jimgina ishlasa bilmagandek borib o'tirdim. Paxtakor bekatigacha, paxtakor bo'lar desam, paxtakor bekatigacha ham bordim. Paxtakor bekatda bitta qaradim, amaki dedim, "Mana shu mani sumkam edi." Desam, "A, netmading bo'ladi" dedilar. Uyaldim desam, "Isming, familiyang, Qaydar Umidjon Jaloloch. Qaysini aytaman, mana shunaqa aytaman, mana shunaqa sinib." Xullas, o'zimning informatsiyamni ishontirgandan keyin papkamni berishdi va yana shu yo'nalish bo'yicha qaytib keldim. Dars tugadi shekilli bu payt. Ha, mana endi eng qiziq voqeani aytaman. Ha. Qaytib kelsam, maktabda pajarnikdan boshqa hamma bor. Ertalab men chunki uydan chiqib ketganman. U paytda bunaqa sotuv telefonlar yo'q. Maktabga kelmaganman. Tabiiyki, u paytda o'qituvchilar mas'uliyatni his qiladigan o'qituvchilar bo'lgan, uyga telefon qilishgan. Onam ishxonalarga telefon qilishgan. Bugun kelmadi, tuzuvmi? Nima gap? Yo'q, ertalab maktabga chiqib ketgan, avtobusga o'tkazib yubordi. Voy dod bo'lgan. Aytaman, bitta farzandman deb turibman, tasavvur qilasizlar. Ha, endi. To'g'ri, endi 10 ta bo'lsa 10 ta boshqa, lekin bar bittaniki, u bittaliklar tushunishadi. Mana shu maktabda pajarnikdan boshqa hamma bor. Kim? Uydagilar ham bor. Voy, hamma doman, aytaman, pajarnikdan boshqa hamma. Militsiya ham, skoriya ham, hamma bor. Uje qidiruvlar e'lon qilinyapti. U anaqalar bo'lib turib, endi odam o'sha paytda yozuvchilar uyushmasida ishlardilar. Shafyor bo'lganlar, oddiy shafyorlik kasbi bilan bizani katta qilganlar. Ishdan shu yozuvchilar uyushmasiga telefon qilishgan, o'tdi. Endi odam tabiiyki xonada kabinetda o'tiradigan inson emas-ku, shafyorlar-ku, tinchlikmi degan savol bo'lgan, gap bolalab ketib qolgandi. Jalolboyning bolasi yo'q. Mirjalolning farzandi yo'q degan gap yo'qolib qoldi degan gap bolalab ketgan. Endi qiychu, mana bitta qaradim. Amaki dedim, "Endi men qaytishni tushaman" dedim. Yuriyda qaray kengligini. Yana bitta aylanib kelibdi, qaytishdi. Uchastini ko'narada amakimniki bo'lardi. Amakimnikida tushib qoldi, amakimnikiga kirib, amakimnikiga hamma voqeani aytib bergan va keyin amakim boshlasi o'tkazib, maktabga borib hamma o'g'amay tiqganlar-da. Hammani bosganlar, tinchlantirganlar o'sha paytda qo'rqqanman tushishga. Aha, tushunarli. Endi bolalikni chetga surib, katta hayot haqida gaplashsak. Voy, ana katta hayot ko'rgan odam gapiradi. Qayerda tahsil olgansiz o'zi? Qaysida? Institut. Institutda, hop, oliygoh, boy aytdim-ku, O'zbekiston Milliy universiteti jurnalistika fakultetini bakalavr boshqichida, oliy jurnalistika magistr boshqichida bitirganmiz, xudoga shukr va bu institutga kirishimizga sabab, qiziqishimizga sabab shu boy aytganimdek 7-8 sinfimda shu Milliy universitetda madaniyat saroyi meni san'at sohasiga yo'l ochib bergan. Men qiziqqan insonlarimni ko'rib va o'sha madaniyat saroyida qolganman. Men o'z teatralniki topshiraman deb yurardim. Nima topshirmagansiz? Aytaman, men o'sha 7-8 sinfdan bu yoqqa bordim, shovozlar jamoasiga kirdim, uju oilaga aylandi. Siz tasavvur qila olmaysiz, shunaqa paytlar bo'lgan. Sahnani bilasiz, qanday mat solinadi? Nima yo'q mat solinadi? Biz shuni ustida uxlardik. Pol final, final o'yinlari oldi. Ideyalar qilib, g'oyalar qilib uju ulgura olmay qolingan paytlar bo'ladi, rekvizitlarni yasash kerak. U talabalik payti, hozir bunaqa million bo'lib turib, ana ishchi guruh alohida, biz alohida qilinadigan emas. Ishchi guruh ishni ham o'zimiz qilamiz, tikish bichishni ham o'zimiz qilib ketamiz, ideyani ham o'zimiz qilamiz, rolni ham o'zimiz. Xolaga qivizichingizdan so'rashingiz mumkin, hozirgi kundagi qivizichilar ham shunaqa, chunki ular ham talaba oddiy. Hali ularda ham imkoniyat yo'q-da, moddiy jihatdan tan olish kerak-da. O'shanaqa bo'lib turib, shunaqa qizil qizuv paytlar bo'lgan, o'sha yerda misol uchun repetitsiya qilsak, tabiiyki soat 3-4 dan keyin uje talabalar shaharchasida hayot nima bo'ladi? Susayishni boshlaydi. Darsi tugaydi, hamma uyiga ketadigan uyiga, yotoqxonaga kiradigan yotoqxonaga kiradi, hamma o'zini uyida yoki yotoqxonasida kuxna bor ovqat qiladi, taomlanadigan joylar ham yopib bo'ladi. Beruniyga chiqib eslayman, eng kichkinasi men edim-da. O'shancha ko'p man chiqardim Beruniyga chiqib, gumma olib kelardi. Shunaqa bo'lardi, qonimiz to'ymay qolib, bunday qarasak oxiri 3 kishi yo 4 kishi qo'yamiz, lekin guma bitta, to'g'rimi? Masalan 10 ta olganmiz, to'ydim bolalar. Lekin yo'q, to'ydim bo'lmagan. Hech to'ydim bo'lmagan. Imini to'ydim. Shovozda tavoladi, shovozda to'ydim bo'lmagan. To'ydim bo'lmagan. Lekin bo'lishish bo'lgan. Aha. O'shani shunda to'rga bo'lishib, yeb bir gummani to'rga bo'lishib, sahnada o'zi kichkina bo'lsa.
Mana shunaqa ajoyib hislarni tuyganmiz. Shunday qilib ko'tarmiz. Balkim jamoa bo'lib shakllanishimizda ham shu narsalar muhim rol o'ynagan. Biz kutgan onlar keldi, ya'ni ozgina tanqid bo'ladi hozir. Marhamat. San'atdan boshqa yana qaysidir biznesingiz bormi? Ha. Yangi sohani oldi turibman. Uni etmayman, chunki hali boshlamagan ishimni amalga oshmagan, meva bermagan daraxt haqida gapirmayman. O'sha tugatmoqchi bo'lgan ishingiz. Ha, mevasini, obdon mevasini totgan mevam haqida gapiraman. Mashina sohasida, mashina biznesi, ya'ni chet eldagi inomarka mashinalarini olib kelib, shu o'zimizni Sergeli, Sirg'ali mashina bozorida savdo qilardik. Qilardim. Aka shu bir 5 yilcha shu ishingizni tashlamay turing. Ungacha zor aka-uka bo'lib ketsang. Biz aka-ukamiz xavotir oldi. Tanishlar qolgan, kontaktlar bor. Aqqo bo'ladi. Endi million jamoa haqida ozgina gaplashsak, bu qaltis hazillarni to'g'risi bemalol qilasizlar-da, qo'rqmasdan misol uchun ochiq-oydin gapirasizlar. Bu sizlarni himoya qiladigan kimdir bormi? Yo'q. Faqat saqsamani shu yaratgan Alloh va yana bitta narsaki, ko'pchilik beradi bu savol. Biz bu chiqishlarimizni o'zidan o'zi chiqib qo'yib yormaymiz-a. Yurtimizda eng katta san'at saroyi Xalqlar do'stligi san'at saroyida, xudoga shukrki, mana necha yillardan beri anshlag konsertlar beryapmiz. 10 kun, 13 kunlab, ko'z tegmasin, alhamdulillah. Va biz bu konsert dasturini xalqqa taqdim qilishdan oldin mutasaddi shaxslarga ham taqdim qilamiz. Mutasaddi idoralarga. Boshdan oxirigacha konsertni ko'rsatib berasizlar ularga. Albatta, albatta, yozma ko'rinishda sahnada rol ijro qilib va buni video, ya'ni diskka o'sha repetitsion jarayonni to'liq ko'rsatib turib beramiz. Va sahnadagidan farqi nima deb bo'ladiki, rekvizit kiyimlarsiz bo'ladi. Qo'yan hammasi shu so'zlar. Mana masalan, eng oxirgi konsertimizda mashinada chiqqanmiz-ku. O'sha repetitsiya paytida O'zbek Novoga va boshqa mutasaddi shaxslarga ko'rsatgan paytimizda mashina haydab chiqamiz deymiz-da, anaqa qilib chiqib borib o'tirib stul qo'yib ko'rsatib, lekin hamma ijro, so'z hammasini qo'yib ko'rsatamiz. Lekin yana bitta narsa bor, endi nimadan qo'rqish kerak? Sababi biz yolg'on gapirmayapmiz. Biz Mars haqida gapirmayapmiz, yo Marsdan olib gapirmayapmiz. Hayotimizdagi kamchiliklarni, hayotimizdagi nuqsonlarni kulgi orqali ko'rsatamiz. Chunki faqat kamchiliklarni shu kamchilik sifatida ko'rsatib berish ham kamchiliklarni ko'payishga olib keladi. Negativga negativ bo'lib yopishish, bu negativni ko'tarishga olib keladi. Negativga pozitiv bo'lib yondashib turib, haligi negativga pozitiv bo'lib yondashib turib negativ umuman yo'q qilish mumkin. To'g'ri. Bizning maqsadimiz shunaqa, men aytaman, hayotga ijodkor insonlar hammasi har xil ko'z bilan qaraydi, har xil rakursda qaraydi. Biz hayotga shu sal kulibroq qaraymiz. Yo'q, kulibroq qaraysizlar, misol uchun mutasaddilarga ko'rsatasizlar. Eshitganmiz, million jamoasi litsenziyasi olib qo'yilgan. Ibaralar juda ko'p tarqalgan internet tarmoqlarida, yo'q, hayotda odamlarning og'zida. Bu nimaga? Ko'rsatgan bo'lsangiz nimaga? Xo'p, endi sababi, xo'p, biz buni misol uchun mana qanaqa narsalar bo'ladi, misol qanaqa ko'rsatsak. Yo'q, yo'q, bu borib turib mana ko'rsatdi, bolalar. Mana bir qaltis deyishadi. O'zimiz bo'ynimizga olamiz deymiz. U misol uchun ruxsat yo'q degan narsa yo'q, lekin ruxsat yo'q narsa bo'ladigan bo'lsa, biz nimadir o'ylab topayotgan bo'lsak, yoki yo'q narsani qo'yotgan bo'lsak, yoki yoshlarni ongini buzadigan nimadir qo'yotgan bo'lsak, unga zapret qo'yishadi, yo'q deyishadi, u narsani sahnaga olib chiqmaymiz. O'zi shu konsertlaringizni ssenariysini kim yozadi? Hamma. Jamoa. Butun jamoa. Yoki ssenariy muallifi yo'q. Yo'q, sahnadagi butun jamoa. Butun jamoa. Shaxsan men mana bugun keldim. Sahna ortida nimadir kulgili voqea bo'ldi, to'g'rimi? Shuni olib chiqsa bo'ladi, misol. O'zim uchun olib qo'yaman, bo'ldi. Yozib qo'yaman zametkamga, telefonim zametkasiga yozib qo'yaman. Xuddi shunaqa Alisher Botir, uni boyitasiz. Men o'zim boyitib yuraman. Va uni kelib o'sha konsert kunlari belgilangandan keyin 3 oy, 4 oy repetitsiya qilishni boshlaymizmi? Men o'zim boyitib, o'zimcha, mana o'zim xayolimda mukammal qilib qo'ydim degan narsamni o'rtaga taqdim qilaman. Men o'zimcha mukammal deyotgan narsamni bolalar yana ham mukammal qilib tashlashadi. Keyin bitta katta narsa paydo bo'ladi. Shuning uchun obyomli, chiroyli zo'r narsa bizning jamoada mana shunaqa narsalarda. O'shaning uchun biz hech kimdan o'g'irlamaymiz, shart emas. Biz internet titkilamaymiz, YouTube titkilamaymiz. Endi kimlargadir gapim tegib ketayotgan bo'lishi mumkin, men uzr so'rayman, lekin haqiqatni gapirish kerak chiqqanman. Keyin ijod boshlanganda o'zimizni telefonimizni, zametkamizni titkilab, "Voy, men 3 oy oldim, mana nimadir bor ekan. Mana bunaqa bo'ldi, o'zimdan chiqib ketibdi. Mana telefonimga yozib qo'yganman, mana bunaqa bo'lgan, mana bunaqa. Voy, 5 oy oldim, men bozordachi, mana bunaqa voqea bo'ldi, o'zimdan chiqib ketdi. Yaxshi. Shundan keyin konsert yig'iladi. Yozib qo'ygan ekanman audiosini yoki anaqasini deymiz va uni misol uchun men
ko'rmagan tarafimni jamoamdagi boshqa inson ko'rishi mumkin. Mana hozir xarakter haqida gapirib o'tdingiz. Misol uchun, jamoada har bitta insonning o'zgarish xarakteri bor. Hechimaki bir-biriga o'xshab qolgan joyi. Misol uchun, Davronniki sal jiddiyroq, Alisherniki haligi nima, ser muhabbat, sizniki haligi o'tolinligi qiziqadigan vegetarian bo'ri-da. Obrazga qarab. Xarakterlarni kim top bergan yoki masalan hayotdagi xarakterdan olinib? Yo'q, hayotdagi hayotdagi xarakterga bu aloqasi yo'q bu narsani. Bu narsani yillama bo'yinda bo'lgan bu narsa. Alisher Narkomanni ham o'ynagan. Men Babnikni o'ynaganman misol uchun. Doron Kabulov boshlovchilikdan tashqari rol ham o'ynab ko'rgan biz bilan birga sahnada. Ha, o'ynagan. Bo'lgan qaysidir konsert dasturimizda. U paytda Quvnoqlar va Zukolar tema jamoasi bo'lganmiz adashmasam. O'sha paytda mana shunday qilib sayqallanib hammamiz kelganmiz. Hamma o'zini yo'lini topdi. O'zini yo'lini topganda. Misol uchun vaqtida hamma xalq rol o'ynagan. Kerak bo'lsa Mirkomil aka ham ko'chani rolini o'ynaganlar. To'g'ri, ko'cha hozir bersangiz u rolni o'sha tasavvur qila olmasligi mumkin odam, hazm qila olmasligi mumkin. To'g'ri. Tomoshabin ko'zi ko'rganda. Tomoshabinning ko'zida men ko'cha, mana shunaqa o'tolarli qiziqadigan yoki ko'cha bolalari, bezori bolalarni obrazida men shakllanib qo'yganman hozir tomoshabinlarning ko'zida, lekin bu shakllanishga kelgungacha har bittasida sayqallanganmiz. Har turli ijro qilganmiz. O'zidan o'zi o'sha siz aytgandek hayotda, mana hayotda bavnik, hayotda mana narkomanmas. Yo'q. Hammamiz yaxshi bo'lamiz, xudoga shukr. Endi so'rab qo'ydim-da endi. Mana ham javob berib qo'ydim. Endi rasmiyatchilik uchun. Albatta. Delegatchi deydirsiz. Ay. Jamoadagi barchaning o'ziga yarasha muxlislar bor. Shu yuzadan siz ham qachon yakkaxon ijod qilmoqchisiz? Yo'q, men yumor sohasida hech qachon yakkaxon ijod qilmayman. Men buni juda ko'p o'ylaganman. Men stand-up perli qilaman. Qarindoshlarimiz ichida ha. To'g'a damogani chiqamiz misol uchun yig'ilishib, ko'p xonalar, yaxshi kunlarda, oila davrasida, do'stlar davrasida stand-up perli qilaman. O'zim ijod namunalarimni qilib ko'raman. Etib ko'raman, stand-up perli qilaman. Lekin sahnada qilmayman. Sababi odamda anaqa bo'ladi-ku, niyat, maqsad bo'ladi-ku. Va niyat maqsadi to'g'ri yildan yilga o'zgaradi. Menda o'zgargan niyat maqsadlarim ichida ham bu narsa bo'lmadi-da stand-up yerlik. Men shu oldin to'g'ri yakkaxon qiziqib yurganman, yakkaxon qiziqib keyin shu chovoza jamoasiga kelib jamoaviy ishlash jamoavar bir reaksiya. Mazasini, fukusini, mazasini, uni shirinligini tuydim va shu narsa yoqdi va jamoa bo'lib shuncha yil ishlab keldik va oldingi qo'yilgan maqsadlarimiz xudo xohlasa endi jiddiy yo'nalishda o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Aktyorlik mahoratlarimizni namoyish qilmoqchimiz. Xudoga shukr mana hozir bir nechta kliplarga taklif qilingandik. Jiddiy rollarga. Xo'r, ishim ko'p. Va mana sekin-sekin bitta-bitta chiqib boryapti, xudo xohlasa. Kino. O'tta jiddiy rol emas. Mana endi kimga qaraydi? Salbiy rol. Men o'zim lekin salbiy rolni yaxshi ko'raman. Men o'zim ustozimiz Furqat akani juda muxlislaraman. Bir qatilishim kerak edi. Uzr ustoz, uzr. Xo'p, tushunarli, to'xtang, hozir bitta narsa meni juda ham qiynayapti-da. Endichi hamma qo'polroq qilib aytganda gapingizni bo'lim, buni oling savolga yana ham konkret berib ketdik. Hamma achi bo'lgisi keladi-da. Hammani Ivanushka bo'lgisi keladi. Lekin hech kim yolmog'iz. O'lmas kashi. Bo'g'is kendi. MTV Kids bo'lgan uchun shu ko'rsatuvga loyiqroq tushuntiryapman-da shu ko'rsatuvga. Ha, shu uchun aytganmiz-da aka. Bo'g'is kelmaydi. Shaxsan men yoshlikdan bilmayman shu o'lmas kashi bo'lgan. O'lmas kashilarni ko'rsatdim kelgan. Yo'q, o'lmas kashi bo'lgim kelmagan. Xudoga shukr, men hayotda do'stlarim, muxlislarim hammaligi bilishadi. Unaqa ko'nglimda yomonligim yo'q hech kimga. Daже menga nisbatan yomonligi bor insonlarga ham yomonligim yo'q. Ochig'i-da. Omadini bersin. Mani dushmanlarim ko'tarilib zo'r chotga yo'q ketsin, mani esdan chiqarib yuborsin ish bo'lmaydi. Lekin shu salbiy qahramonlarni dunyoga keltirishi, misol uchun endi yoshlikdan shu oynani oldida xohlaganmiz-da, misol uchun. Misol uchun men ham salbiy rol o'ynashni xohlayman. Men Freddy Krueger'dan bo'lganman uyda bir. Yo'q. Oynaga qarab olib. Oy. Men uyda uydagi pardalarda, uydagi kiyimlarda shunaqa obrazlar, shunaqa narsalar yaratganman. Faqat afsuski, men yaratganimdan keyin bu parda yoki kiyimdan boshqa foydalanish imkoni bo'lmasdi. Shuncha ko'p gap eshitardim. Ko'rsatuvlar olib, bir marta uyimni yoqib yuborganman. Uyini. Uyimni yoqib yuborganman. Ko'rsatuvda yo pajar degan o'zim kulgim qisdi desam, televizorda yog'in xavfsizligi oyligiga bag'ishlangan ko'rsatuv bo'lyapti. Bilmayman, boshlovchi shu darajada chiroyli olib bordiki, ko'rsatuvni mening mehrim tushib qoldi. Va xuddi shu boshlovchilikni men o'zimcha qildim oshxonaga chiqib.
onda qilmanglar, bolajonlarni gugurt bilan yolg'iz qoldirmanglar deb o'zimcha rolik oldim, bundoq qilib. Yosh bola bo'lib o'ynayotgani anaqani yoqotgan bo'ldim, sochuvni. O'sha payt kimdir chaqirdi. Sochuvni shunday ilganman, ketganman, oxirgacha o'chmagan bo'lman. U men chiqib ketganimda eshikni gup qilganmanmi? Gup bitdi, gup bo'lgan. Gup bitib palasga tushgan. Bir payt tutun. Keyin palas bo'lgan. Bundoq qarasak, oshxona yonyapti. Nima qilding deyishgan savolga javob tasavvur qilyapsizmi? Nima qilib yoqib yubording? Yog'i xavfsizligi haqida ko'rsatib oldim deganmi? Ana yog'i xavfsizligi haqida ko'rsatib yog'im bilan tugadi. Bu bo'lgan voqea hayotimda. Xo'p, bitta savolda mana hozir aktyorlik mahoratingizni ham televizorlarda ko'rib bitta savol qiynayapsiz. Siz o'zi aktyormisiz yoki qiziqchi? Universal. Ya misol uchun bitta yo'nalish ko'proq shu yo'nalishda. Hayotga misol uchun qaysi bir hobbi? Hayotga qarash rakursimiz yumor jihatdan qaraymiz. Lekin qo'yilgan maqsad, orzu misol uchun yumor sohasida nimalagadir ozmi ko'pmi yutuqlarga erishdim. Endi xudo xohlasa bu yo'nalishda ham shu yutuqlarga erishish, ko'rsatish. U sahnadagi bizi stand-upper emasmiz. Million jamoasi qiziqchi deb aytmoqchi, mana bizdan Davron Kabulov stand-upper. A qolganlar bizda jamoaviy kulgi qilinadi. Postanovka. Aba bu postanovkada rol ijro qildingizmi? Demak siz aktyorsiz. Aktyor qanaqa bo'lish kerak? Aktyor mana Iso aka mana misol. Jiddiy narsa bering hozir. Men maza qilaman mana noda, quduq ijrolarga, kinoga. Yumor bering. Raqslarni ham raqs bering. Boshqa ana nima desa bo'ladi? Psixologik uravnenyani to'g'ri kelmaydigan obrazlarni bersak ham, masalan, hozir mana hozir juda ham mashhur bo'lib ketdik, Joker ham. Lekin mana O'zbek san'atida Jokerni kim o'ynagan, kimga bergan bo'lardingiz? Siz Isokaga bergan bo'lardim-da. Chunki men undan boshqa odamni ko'ra olmayman-da, ochib beradigan. To'g'risi, o'rta Jokerda qancha tuyg'ular bor u insonda. Aha. Yuzlarini qish. Yo endi gap u mana u Green mana u aktyor shuncha tuyg'ularni ochib bergan, agar siz tushkunani ko'rgan bo'lsangiz, sizlar yoshingizga to'g'ri keldimmi yo'q bilmadimmi, balkim ko'rgandir, sizlar uydingizdan bekitib. Endi uyatsiz joyi yo'q, psixologik nuqtai nazardan sal qiynab qo'yadi-da shu Joker misol uchun mana kim o'ynaydi desa, men Isoqa deyman, men shu insonga ham mana qasrmonoda havas qilaman. Shunaqa universal bo'lgim keladi, men chaqirganda mana misol uchun bugun chaqirdimmi? Narkobaron rolini beryaptimi? O'ynab tasha olaman. Ertaga chaqirdimi? Qo'rqoq rolini beryaptimi? O'ynab tasha. Uningga chaqirdimi? Laganbardor rolini berdimi? Laganbardor. Shu ssenariy qo'limga tegdimi? Menga berilgan muddat qancha? 1 kun, 2 kun, 3 kundan keyin syomka deydi rejissyor. Bu shu kun, shuncha kun ichida men shu obrazga kirishim kerak. Va keyingi ssenariy kelgan zahoti men haligi obrazdan chiqib ketib turman, bu obrazga kirishim kerak. Mani tasavvurimda aktyor shunaqa bo'lishi kerak. Aha. Bitta bitta narsa yomonki, aktyorlarda bo'ladi, bitta obrazda qolib ketib qolishadi. Va o'sha obrazda hayotda ham yashashni boshlashadi. Ha. Bir marta achini o'ynab qo'y, hayotda ham achi bo'lib yurishadi. Ko'p boshlayotgan yosh studentlar, talabalar. Men to'g'ri teatralnida o'qimaganman, lekin azgina ulardan ko'proq sahnada yurganim uchun bitta rolga kirib qoldim, bo'ldi, u rolda yashayvermang. Shtampga tushish kerak emas. Ha. Yo'q, shtampga kerak emas va yulduzlik kasalligiga vaqtli chalinish kerak emas. Endi hozir bitta bir ajoyib singilchamiz bor. Shunaqa yo'q, menimcha tanisangiz kerak, ko'rsatuvimiz ko'rgan bo'lsangiz. Sizga savol beraman, shunday shay turibdilar. Xo'p. Xo'p, siz chaqiraman. Bo'ldi. Marhamat, ularni studiyamizga taklif qilamiz. Oyog'ingni artib chiq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Zo'r, assalom, zo'r. Qanaqasiz o'zingiz? Yaxshi. Issiqlarda charchab qolmadingizmi? Yo'q. Mana sizni ko'rdim-u, hamma charchog'im esimdan chiqib ketdi. Mana shu 2 kilo bo'yotdan beri rosa charchatyaptim, shu charchoqlar ham chiqib ketdi. Tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladim. Boshladik. Birinchi savolim. Ayiq polvondan qo'rqasizmi? O'nchog'i bo'lsa yo'q. Yovuzda. Kichkina otchani ismini bilasizmi? Kichkina otchani ismi Pony. Qaysi gulni yoqtirasiz? Sirenni yaxshi ko'raman. Siren gulini. Millionni tanlaysizmi? Bravo nima? Umidjon Haydarovni. Agar tanlovga kiradigan bo'lsangiz, men tanlovim уже qilib bo'lganman-ku. Ma'lum-ku. Men million jamoasida ishtirok qilaman, demak, men tanlovim million.
Bravo jamoasiga esa omad do'stlarimizga. Qaysi rangni yoqtirasiz? Oq va qora. Bolaligingizda buvingiz yoki oyingiz qaysi ertakni ko'proq aytishgan? Hasan va Husan degan ertakni. Quduq, tashbaqa va chayon, Gulverning sarguzashtlari. Juda ham ko'p eshitganim, o'qib berilganligi Gulverning sarguzashtlari. Ikki otilgan she'ringizni eslolasizmi? Eslolayman. Aytib bering. Ilojsiz bo'lsa, aka nomini ayt. Boqqa kirsam maylimmi? Gullar tersam maylimmi? Kelin bilan kiyovni tabriklasam maylimmi? Ana, mayli. Kim? Bitta ashula ham yodlaganman, uyalmasdan aytib beraman. Yoshlikda mani amakilarim, tog'alarim, endi yoshlikdan qiziqqanim bilinganda, aktyor bo'lishim bilingan, o'sha o'rtga tug'izib qo'yib, tomosha qilish yaxshi ko'rishgan. Chitti gul etib berdishga, men chitti gul etib berardim. Ahay, chitti. O'g'il bola bo'lib shimalanda qo'sha olar ekanman, yigir aytib berdim. Shimalanda qo'sha, chitti gul, chitti gul. Etagimga gul bosdi. Hay, chitti gul. Ahay. Esimda. Qoyil. Nechta tillarni bilasiz? Mukammal bitta tilni bilaman, ya'ni bu o'zbek tili. To'rga rus tilini bilaman. Uchga ingliz tilini bilaman. Kimingizni dazmol qilyapti? Kuydirib olganmisiz? Men hech qachon dazmol qilmaganman. Meni bekitish yomon ko'raman, yolg'on gapirish yomon ko'raman. Mana do'stlarimiz ham bilishadi, tog'laga chiqsang, mana sindoshlar bilan. Menga nima ish buyuradi deb o'ylaysizlar? Bilmadim. Dasturxon yozish, dasturxon yig'ishtirish, idish-tovoq yuvish. Sababi, men ovqat qilishni bilmayman-da. O'zbek kishi bilishi kerak bo'lganligi uchun mana palovni o'rgandim. Yaqinda palovni o'rgandim. Endi men sizga bitta topishmoq beraman. Xo'p. Oxirgi. Sandiq to'la pista bodom. Ochib ko'r, bo'lsang odam. Xosiyat ko'p, olam, olam, terib ol uni har dam. Xosiyat ko'p, olam, olam, terib ol uni har dam. Nima javob? Ey, javob yo, javob yo. Baribir uni javob. Xo'p. Topolmadim, shahar. Shuni bilan. Kitob edi. Va! Top. To'g'ri. Zarminxonga rahmat degan holda ularni kuzatib qo'yamiz. Kattakon rahmat. Yoqqan bo'lsa yana kelib turing. Xudo xohlasa albatta sizni ko'rgani kelaman. Oyajoningizga, adajoningizga men nomimdan salom eting. Ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Marhamat. Xo'sh, umidagi qaringizga bugun yaxshi-yaxshi shartlar tayyorlaganmiz. O'xshamayapti lekin. Yo'q, hozir 5ta konvertda ichida shartlar yashirilgan, siz bu yerdan 3tasini bajarasiz. Tayyormisiz? Marhamat. Xo'sh, qaysi biriga to'xtar ekan? Bilmadim. Menimcha bonusga to'xtadi. Xo'sh, bonusga to'xtadi? Bilmadim. Ha, bonusmi? Voy, birinchiga tushdi. Va, qayerdan omadli insonman, Xudoga shukr. O'tkazib yuboramiz-da. Yo'q, nima bo'ldi? Men shart berishim kerak-ku, to'g'rimi? Ha, nima? Qaringiz, hali bu yerdagi shartlarni men o'zgartirib yuborishim mumkin. Bemalol, bemalol. Hop. Hajimanya. Mana shu shart tugaguncha jim turasan, faqat bu gapiradi. Ajab. Yo. Bu senga shartim. Hali bunga ham bor shartim, xavotirami? Kim tushuntiradi sizga shartni? Bittasini o'tkazamiz. Bu uchun tura olmaydim. Ha, bittasini o'tkazish kam. Ha, bittasini o'tkazish. Yana aylantirishim kerak-da, to'g'rimi? Ha, aylantiring. Ay qara. Mana shu nechimi cho'zilaveradi. Tezroq gapirgan kelyaptimi? Efirga chiqqan kelyaptimi? Xalaqit bermaymiz ikkalamizga. Bo'lsa cho'zamiz. Aylantiring. Sen kutgan kunlar keldi ukajon. Maza qil. Xudoga shukr. Tinmay gapir ukam. Men senga aytdim-ku bu imkoniyatni yaratib beraman. Shunga chiqib qolsa yana bonus berasizlarmi? Hali cho'ziladi, o'zingiz vaqtingizni o'zingiz yo'qotasiz. Yana shunga tushdi-yu. Yana bonusmi? Yo, bu yoqqa. Bu tarafimi, bu tarafimi? Men bu yoqqa. Bu tarafim. Mana ko'ramiz. Mana ko'ramiz. Endi ochib. Men o'zim ochaymi? Ha. Uchta qiziqchining rasmini chizish. Uchta qiziqchining rasmini chizish. Yo, qalba shart bajarib bo'lmadim, yo'q. Yo'q. Ha? Men chindiring. Ay, gapirdi. Gapirardi. Qarang, bu yerda. Men uje, men uje brachkoyim bor. Xo'p. Bo'ldi. Bruno yutqizotdi boshlovchi. Xo'p, bo'ladi. Qarang, hozir bu yerda 5ta qiziqchini ism sharif yozilgan. Hozir orqadan olib chiqsang. Xo'p. O'sha 3ta qiziqchini tanlagan qiziqchilaringizni hozir tanlab olasiz va o'shalarning rasmini xayolan chizib berasiz. Tayyormisiz?
Birinci Otabek Mirza Xolov. Bu ko'rib qoldingmi? Ko'rdim. Shahlo Zoirova, ikkalasi ham Bravo'dan chiqdi. Abbas. Ko'ray qolganlarni o'zi qolganlar Bravo emasmi? Qolganjon, qolgan Umidjon Haydarov, Mirzabek Xolmedov. Ana. Hamda Ma'murbek Xolmedov. Milliondan vaqt tuzmaganman-da. Birinchi kim ichamiz? Otabek aka. Birinchi, ustozlaridan uzr so'raymiz. Sodiq tipa uzr. Ustoz. Bravo. Sizga ham bravo. Va Shahlo paning tepaga kichkina qilib qo'yilik. Shahlo nima? Chiroyli. Qaray, qaray. Nima bu? O'zingiz endi hozir mana bu yerda ranglar anaqalar yo'q. Shu uzun mana ko'rmayapsanmi? Yangi mana bu yerda yangidan qo'yilyapti. Milliy kiyimlarda kelin salom beradi-ku. Bo'ldi. Eh, qo'yilar. Bu rang bilan milliy kiyimlarimizni ifodalash imkoni yo'q. Qarzi jalb qo'yish kerak mana. O'xshatdingiz mayli bu shartimizdan o'tdingiz. Faxriy qachon kirib beradi? Uzr so'rayman. Uzr so'rayman. Ota Shahlo. Men uzr. Xo'p, jiddiy uzr. Chiroyli. Oxirgi shartimiz. Qani, tezlashamiz. Hozir bu shart bajaradi. Xo'p, ayting shart. Xo'p, nega eslamayman? Oxtib, surib qo'yma. Qani bunga bemalol shart berishingiz mumkin. Yo'q, opki barker. Ko'rsatuvdan chiqib ketsin. Barker opki. Ko'rsatuvdan chiqib ketsin. Hozir ish qilaman, ikkala ertaga urush bir-biring bilan chiqarib yuborasan. Rasmini chizib ber buni. Mana, zo'r chiqdi. O'xshar ekan. Bechara kiyim ham bermadi. Tana yonib, kiyim yonib tursa tana ham bermadi senga. Kalladan boshqa hech narsa bermadi. Mayli, mayli, shuningizga shukr. Oxirgi shart. Oxirgi shart. Qani ketdik. Million jamoasi a'zolaridan biriga telefon qiling, Alisher aka yoki Mirkomil akaga, ularni ko'rsatuvimiz kelishga keyingi hafta juma kuniga ko'ndirib berish kerak. Voy. Ulardan birini. Qani fikringiz naqadir hurmat qilishar ekan. Alisher aka, bir tinga olib ketgan telefonlarni ber. Islom. Faqat edi shu taligiz. Qani aytinglar u keyin. Endi bular ham davlat ishida ishlashadi, balki majlisda bo'lishi mumkin. Katta-katta kompaniyada rahbar. Boshqalar. Alo. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Qalaysizmi? Zo'r rahmat. MTV Kids degan ko'rsatuv bor, bilasizmi? Xo'p. Mana shu ko'rsatuvda turibman hozir. Siz efirdasiz, qadirdonim. Ha. Keyingi hafta shu ko'rsatuvni mehmoni bo'lishingizni ko'ndirish, sizni Yomirkom akamni shu ko'rsatuvga taklif qilish so'rashdi, men sizni tanladim. Keyingi hafta shu ko'rsatuvni nima dedi? Ha, endi bizda bu. Ha. Duxum o'zi faqat sizga yetadi-yu. Siz ham shu duxum yetadigan joyda turasiz-da? Qadirdonim, keyingi hafta shu ko'rsatuvni mehmonsiz, xudo xolasa. Maydoniga telefon qildim, uncha. Nimaga? Ular ham xuddi shunaqalar, men hozir bolalarga tushuntirdim. Bular hozir rozi bo'ladi, sizning gapingiz inobatga olinadimi yo'qmi? O'sha imkoni bor darajasida viloyatga chiqib ketmasangiz, boshqa qilmasangiz, tushunaman. Do'stim, keyingi hafta ko'p emas, shu 1 soat vaqtingizni abet qilmaysiz keyingi hafta. Shu abetni mana abetni o'zimiz olib beramiz. Bilaman, tushunaman. Bo'ldi. Xo'p. Rahmat. Rahmat. Men endi bular hurmatsizlikka kirmasin yo boshqa kirmasin, to'g'ri aytyapti. Misol uchun hozir Mirkomil akamdan xuddi shu javob eshitamiz, chunki Mirkomil akam Olmazor City da savdo bo'limining rahbari. Ha, siz qayerda rahbarsiz? Men o'zim rahbarman. Kichkinagina bir firmam bor, chet eldan mashina olib kelib sotamiz. Endi hozir yangi biznes boshlayapmiz. Ha, u mashinani menga berdingiz-ku bitta? Albatta. Bo'ldi, to'g'risiga kattadan katta rahmat deymiz. Sizlarga rahmat. To'ppa-to'g'ri, hozir sizga ko'rsatuvimiz yo'q deb kelmaganingiz uchun, vaqtingizni ajratganingiz uchun sizga ajoyib sovg'alarimiz bor. Boya sovg'a aytdingiz-ku? O'sha sovg'ani hozir berdik. Marhamat, esdalik sovg'alarini qabul qiling.
Katta top kile burasın mı? Ben Instagram'da gel koymayayım ben burasın mı Atide? Bana! Oy! Hoş! Az gün çok bu size... Ama... Ben şimdi cin geleği bugün ben. Yaşlıydı. Bu sizce istedik soğuklar. Kutlaka rahmet, zor soğuklar buldu. Kutlaka istedik sizce ümitlerimiz kalik kostumuz yoktu mu? Elbette. Kutta rahmet, avala teklif için. Kutlaka rahmet. Ve hiç kim bir olmayacakken, ahirge payetledi, ahirge kemede 2-3 yıl içinde hiç kim bir olmayacakken tuyguları için rahmet, emosyonları için. Kutlaka rahmet. Bitti iltimasın, değil mi? Değil. Hemeniz, bitti. Şu bana akılarımızdan tuttu arkada, şu gelin, selfie ile. Kek. Sastaftiğini, görmezsin, turvarıyla yedin. Hop, ben MTV Kids istemem, bana şu korsatını, barçı cotkörlere kutlaka rahmet. Sizgem! Ayta uxtara virtuallar, mana shunday ko'taring kayfiyatni bizni ham bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'zingiz nasrang omon bo'ling. Hayır.